APL Liverpool City'ga qarshi. Ha, ketdi. Boshlashdan oldin obuna bo'lishni unutmanglar. Darvozabonlar Alisson yoki Donnarumma. Alisson endi qaytdi, mayli Donnarumma. O'ng qanot himoyachilari Frimpong yoki Nunes. Kanate yoki Husanov. Husanov. Albatta. Van Dijk yoki Mark Gehi. Van Dijk. Robertson yoki Ait Noyer. Robertson. McAllister yoki Bernardo Silva. Bernardoni uncha o'yini qovushmayapti, shuning uchun McAllister mayli. Gravenberch yoki Tijani Reinders. Grounder. Szoboszlai yoki Ryan Cherki. Cherki hozirgi kunda super formada. Hujumga o'tamiz. Muhammad Saloh yoki Phil Foden. Salah. Ekitike yoki Erling Haaland. Haaland shubhasiz. Wirtz yoki Jeremy Doku. Wirtz ham o'yini endi qovushyapti, lekin baribir Doku hozirgi kunda super formada. Shuning uchun Doku. Ushbu o'yinning hisobi qanday bo'ladi? Hisob taxminim bo'yicha endi o'yin Liverpoolda bo'lyapti. Shuning uchun hozirgi Man City unchalik yaxshi formada emas. Liverpool foydasiga bo'ladi deb o'ylayapman. 2-1 hisobida Liverpool g'alaba qozonadi. Yana ham muxlislar yozib qoldiringlar, taxmininglar nechi bo'ladi?